100 ming dollarga remont qilsangiz darvoza buzib qo'yyapti. Mana sizlarga oddiy yechimi. Mana 1000 so'mga mana bunday po'kdan yopishtirib qo'yasiz, bu tomonga bitta yopishtirib qo'yasiz. Devorlaringiz zo'r turadi. Bu hech narsa emas. Vodiylar akalar tinib tinchamayapti. Qaranglar, sizlarga yangilikda zo'rini topib qo'ydim. Mana bunday pultda shunday bosaydigan bo'lsalaring, pult yordamida o'zi ochilib yopiladi. Bu Lexalli naves ishlari bo'ladi. Ko'rib turgan xonadonlarning 1 kvadratini pult yordamida ochiladigan bo'lsa, alohida 1,5 ming dollar to'lov qilasiz. Hamda 1 kvadratini atigi 700 ming so'mdan qilib berar ekan. Agar oddiyrog'ini qilaman desalaring, 200 ming so'mdan 2 million so'mga qarab yuqorilashib ketaverar ekan. Ochilib yopilaveradi, yozgi kunida yopib qo'yasiz, quyosh tushmaydi. Qish kunida yopib qo'yasiz, yomg'ir ham pastga tushmaydi. Bemalol ochib yopsangiz ham bo'ladi. Mana trekker ham qop-qoniqqina turibdi. Zavod tomonidan bunga 15 yil garantiya berar ekan, ustakalam ishlariga bir umr garantiya berar ekan. Bemalol mana shu ishlarni zakaz qilsang bo'ladi. Bundan tashqari, perilla, darvoza, xullas temir sohasi bo'yicha bu ishlarni zakaz qilsang bo'ladi. Ko'rib turgan xonadonlarning Namangan shahar Pop tumaniga sifatli qilib beribdi. Kimga mana shunday ishlar zarur bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasizlar. Bizning kanal nomini esdan chiqarmasin. Sog' bo'ling.